Olha, Anne, vai que nós chegamos outro pijama. Tá sem gente, eu não tô falando de nada. Ururu, chlurada, ramaram, cocta. Música em amarração, yıldır söndür var olmana dedim. Bollar mı yeteyim, masayım oldu dedim. Kim çakırdı sizler de o zaman? Ölmez diye sanırım. Armağan var takıldı bize. Siz gelin, Allah kıyaştı. Siz gelin ha. Yok biz ilk köşede yürüdük. Bırak gelip içimiz takıllattı mı? Ünsüzlendi. Köşeler aslan bulu yürüdük. Hatları yok bizim. Gelin şuna bir gelin. Manya mikrofon. Hayır ama. Bana gel. Korkma. Marg'ilon shahridagi 37 sonli ixtisoslashtirilgan maktabgacha ta'lim tashkiloti xodimlaridan kelgan videolarni qisqa qilib bir nechtasini qo'yib o'taman va so'ngra fikr bildiramiz. Marhamat, ko'ring do'stlar. Buni artganman. Qo'lingizda olib ko'ravering. Men o'zim ham qo'limda olib berishim kerakman. Na qilib, na bech bularni buni to'nqatirib qo'yib yozdirishga sizga haqqingiz yo'q. Qani, men axod mana hozir toza stol mana, hozir mana ko'ring. Mana opa ko'ringda mana stol yarahlab yotibdi. Hozir mana stolga kiradi deb yozasan deyaptilar. Ana qo'lyapsizmi ruchkalarga o'sha yozdirishyapti. Nima haqlari bor bularni? Nima mudiramadi, hamma yerda qilishaveradimi? O'sha yuqori tashkilotlardan iltimos qilardim. Bugungi holat bo'yicha kamerani ertalabdan to soat mana necha bo'ldi? Shu qadarga qilgan ishimni ko'rib olishlarini iltimos qilardim. Men hozir aynan bo'layotgan holatni videoga olib turibman xolos, lekin ag'ini kamerada iltimos ochib ko'rsin. Qani aqlatga to'laligi? Nog'on gapir yozdiryapsiz. Ey, buni salafanda qarang-ni. Olib chiqib mana ko'ryapsizmi? Salafanda turgan aqlar tozimisiz, sizlarga yozdiryaptilar. Mana Dilorom opa ko'rib oling. Mana salafanda turibdi mana. Hozir bolalarni nima tarbiyachilarni yig'ilishga majbur deb olib chiqib ketdilar. Opa o'shini hisobiga bolalar tashlab chiqib ketolmadim. Ovqatlanganimizda salafani turibdi xolos. Hozir mana aqlar to'ladi yozasan deyapti. Ko'rib turganingizdek mana yozyaptilar. Nima haqlari bor buni qilishga? Kim ko'radi bu narsalarni? Qachongacha buni qilib yuqoridagilar tomoshabin bo'lib o'tirasizlar, ayi? YouTube ga chiqarishim kerakmi men? Qachongacha buni qilib ishlayman men? Ahlat to'laydi deb yozasan deyaptilar men sizlarga. Nima haqlari bor buni qilib yozdirish? Ahlat nimani ko'rinchi mana? Bo'lgan kamchiliklarga berilgan tavsiyalarga e'tirozlar bildirdi. Yo'q bo'lgan kamchiliklarga berilgan tavsiyaga faqirda ahlat to'laydi deb yozing deyaptilar. Nima degani bu hozir? Sizlar o'zingiz naqa qilinglar. Mana hozir tarbiyachimni majbur olib chiqishdi mana. Ko'ring mana xonada tarbiyachi yo'q. Nima haqqi bor ish paytida yig'ilish o'tkazishgan? Tarbiyachim yo'q mana. Hozir mana bolalar bilan bitta o'zim ishlayapman. Menga hozir mana yeb ani qop ketgan ahlatni menga bu mana shashlikni yedishi mana hozir ochib ko'rsatishim mumkin. Mana ochib ko'rsatinglar shu mana ovqatimni salatani xolos. Hozir ahlat deb yozilgan deyapti. U opa iloji yo'q axlat deyapti mana. Shashlikni salatani mana. Mana salat idishigacha ko'rsataman mana. Mana. Ko'rib turibsizmi? Tarbiyachini ataylabdan olib chiqib ketib, mana o'zimni qoldirib, hozir ko'rganlarda kamerada yeb o'tirganimizni ko'rgan, a bu yerda idishimizni tashlamaganimni bilib, ataylabdan chiqib, hozir menga buni qilib qo'lman ko'rsatmayapti. Ustingni o'rab ol hali. Ustingni o'rab ol. Kel, ustingni o'rab qo'y. Yaxshimi? Kel, yelkangni o'rab qo'y. O'zlarini gapidan kimdir urib chiqdim, kim urdi deyapti. Amaliyotlarni ham ko'ring. Amaliyotlari qizarib. O'g'lim yetay, bolam yetay, ber. Bolam yetay, ber. Bolalarimga tegmi? Bo'ldi, ittalab ishga ketyapsan. 6:15 da uydan chiqdim. Poyezd yo'lini ko'chasida o'tamanda doim piyoda ko'chaga kiruvdim. Elyor avdan kelib esa ketdi. Nima? Qora shapka kiyib olgan ekan, bunaqa deb. Shimpirini bunday qilib ko'tarib olgan ekan betiga. Keyin mani onamni naqa ishidan oladigan hali enasini qonidan tug'ilgan yo'q. Tug'ilgan kuni yanchaman deb. Bolalar endi baytlashkaga o'tkazaman. Ha.
Eliyordu Hacı Boy, başım müdiren oğlu. Orasını aşma yakalım, ayında hakikati bulup çıkarım diye çileme yaptı. Kaçan gece bu ne kadar işledi. Uru uru işle uğrağına kalmanı korkutu. Uzu giyem açsam, öldürse öldür var olmana dedim. Bollarım yetiymesin bu oldu dedim. Aya karayın, bir tek yapaydım mı? Bir tek yapaydım mı? Şunçali 9 yıl uyusuz yaşadık. Yani ortaya bir yıl, biz kula kılarmıyız mı? Kılarmıyız mı? Nimaga kelyapsiz? Yo'q, gapir oling, to'xtab turing, gapir oling. Kim chaqirdi? Nima sabab keldi? Endi men sizga javob beraman. Kim chaqirdi mashina ichida? Deydi. To'xtab turing, nima gap? Siz nimaga kelyapsiz? O'zingizdan o'zingiz. Savolingizga javob bering, savol beraverasiz. Siz aytmaysiz, eshitmayapsiz-ku? Men birinchi javob berdim. Opa, nimaga kelganingiz? To'xtab turing, gapir oling. Opa, kelib oling. Bitta savol bilan. Kelasiz siz. Ikki yana. Gapiring. Bo'ldir, o'tiring. Jon kuydiryapti. Qani bir ko'raylik, bir omma ko'rsin. Nimami? Yana yo'g'ini kiseriya, nima qilay? Hozir kiseri ko'p, rasmiy olaylik. Sizdan kuldimmi hozir? Shu gapirga yetmadi, videoga tushdi. Opa. Opa, Jon kuydiryapti. Mana shu narsa chiqadi, Jon kuydiryapti. Shu mahallada yashab, shu tuzini yiyapmanmi? Xo'p. Har oy xarajatlar tashadi, uy berdi menga. Jon kuydirmayapsizmi? Jon kuydiryapti. Bo'ldi, Jon kuydiryapsiz ekan, deyapman. Gap ketadi, mensiz. Opa, nima dedim hozir? Haqiqatdan ham erkak bo'lsang, erkak bo'lsang, kelib ozlarlarda oldida o'zingni ko'rsatma. Dag'dara qilib tashlama. Oxirgi qo'ygan videoingni qara. Oldin bizga nima deb va'da berding? Keyin nima deb ish qilyapsan? Bu ertaga ishi bo'lmadi. Sen noloyasan bu ishga. Umuman blogerlik qilma. Nimaga sen bu jitta ozgina qilgan ishing bilan kimnidir tomonidan yollangan bo'lsang ham, qolgan aholini ko'tarib tashlaysan sen. Bu uy joyda deb bormagan eshigimiz qolmadi. Nimaga o'shanda biz o'rganmadik? Shunchalik yordam qilgin kelgan ekan. Nimaga shu paytgacha o'rganmading? Endi hamma yo'g'imiz, hamma sharoitimiz bo'lganda, bitganda kadastr. I kadastr bilan sani nima ishing bor? Hamma yo'lda qilib berdim, vaqt kelganda kadastrda ham qilib beradi. Bir hurmatli prezident, o'sha Eliyot Hojiboyevni ishdan oling. Bu faoliyatini to'xtatsin. Marg'ilon saxovatini faoliyati ko'tarilsin. Bularni martabasini ulug' qilsin Alloh. Bular faqat Allohdan umidi. Hech qachon bizga zulm o'tkazmaydi. Biz haqmiz. Haq yo'lda tikka turib beramiz. Oxirigacha turib beramiz biz. Jazosini bersin. Men prezidentimizga, muhtaram prezidentimizga murojaat qilmoqchiman. Bunaqangi blogerlar ishlashiga noloyiq. Mana do'stlar, ko'rdingiz, bugungi kunda shu adolat istab, haqiqat istab, vazirliklarga, hokimliklarga, davlat tashkilotlariga, hamkor tashkilotlariga murojaat qilib chiqqan opani kaltaklab ketishibdi. Ya'ni bog'cha oldida kuni kecha. Nima deymiz? Bu uyushtirilgan desak ham bo'ladi. Ya'ni opani o'zlarini aytishiga qaraganda farzandlari bilan tahdid qilibdi va bog'cha mudirasini ishdan oldiradigan, hali onasini qornidan tug'ilmagan ekan. Ya'ni aytishi bo'yicha opani bu holatni o'sha bog'cha mudirasining o'g'li Eliyor Tojiboyev, bugungi kunda o'zini bloger deb tanishtirib yurgan Eliyor Tojiboyev sodir etibdi. Mana shu opani aytishiga qaraganda, endi bu Eliyor Tojiboyev haqiqatan shu holatni qildimi, qilmadimi, ichki ishlar bunga munosib baho beradi. Ya'ni buni kutamiz. Biz Eliyor Tojiboyevni ayblash niyatida emasmiz. Agar bunday ishni qilgan bo'lsa, albatta jazo muqarrarligini eslatib o'tamiz.
nima deymiz, holat yuzasidan mana shu holat nima uchun sodir bo'ldi o'zi? Ya'ni mana shu bemor Halima opa ismlari bir qancha murojaat chiqdilar. Ya'ni buni o'zimiz ham ommaviy axborotlarda olib chiqdik. Juda ko'p murojaat qildilar. Bog'cha mudirasi bilan o'rtaligida adovat bormi, husumat bormi? Bizga u qorong'ir albatta. Lekin haqiqatdan ham bog'cha mudirasini tahdidlari, bosimlaridan to'yib ketgani uchun, nohaq ishlar qilayotganligi uchun to'yib ketib, murojaatlarni vazirlikka yo'lladi. Vazirlik esa bunga e'tibor qaratdi, go'yoki qaratmadi. Boshqarma, ya'ni Farg'ona viloyat maktabgacha va maktab ta'lim boshqarmasi akop ichiga kirib oldi, umuman e'tibor qaratmadi hokimlik, mahalliy hokimlik. Endi nima demoqchiman? Shu holatga kelguncha mana shu yuqorida sanab o'tgan tashkilotlarimiz qayerga qaradi? Albatta bitta rahbarni lavozimidan ozod etish, ya'ni aybini bo'yniga qo'yib, nohaq ishdan olish deyotganimiz yo'q. Aybini bo'yniga qo'yib, o'sha Sanat Salimovna Tajibayevani ishdan olish, lavozimidan ozod qilish, ya'ni 70 yashar o'sha mudirani lavozimidan ozod etish uchun qancha faktlar kerak edi, ya'ni qancha narsa chiqarib berish kerak edi. Biz tuhmat qilmadik, biz asosli faktlar bilan qo'yib berdik. Lekin vazirlik u maktabgacha ta'lim boshqarmasi u hokimlik, mahalliy hokimlik u hech kim e'tibor qaratmadi va murojaat qilishda Halima opa davom etdi. Va mana oxir oqibat kaltaklab ketib, ya'ni farzandlarini o'ldirib yuborish yoki bir nimalagadir o'tkazish bilan tahdid uyushtirildi. Mana shu holatga avvalambor birinchi navbatda mahalliy hokimlik e'tibor qaratmadi. Ikkinchi navbatda maktabgacha va maktab ta'lim bosh boshqarmasi Dolimov agar vijdonan yondashganda mana shu holatda nima uchun muassasada ya'ni xodim va rahbarlar o'rtasida nosog'lom muhit shakllangan bo'lsa, albatta u shakllangan muhitni bartaraf etish uchun mas'ullardan birinchi navbatda vazirlik tomonidan ishonib topshirilgan Farg'ona viloyat Sherzod Dolimovga. Mana shu Sherzod Dolimov e'tibor qaratmagandan keyin mana shunday holat bo'ldi. Biz bu yerda maktabgacha ta'lim vazirligi hamda maktabgacha ta'lim bosh boshqarmasi Farg'ona viloyatini ayblaymiz. Sababi ular masalaga yuzaki yondashdi. Ichiga chuqurroq kirmadi. Ichiga chuqurroq kirganda davlat mudirani yo'q qilgan bo'lardi ishda. Nohaqlik, adolatsizlik, mana ovqatlarini ko'rdingiz bir qancha oldingi videolarimda. Qanaqa ovqatlar berayotganligi o'sha imkoniyati cheklangan bolalarga. Mana kuni kecha xodimni aybini topolmaganidan toza joyi kir qildib yozasan deb maqsad jarimaga tortish. Mana sizga adolatsizlik rahbar tomonidan. Yana qancha faktlar kerak rahbarni ishdan olish uchun. Mana oxir oqibat, alar oqibat mana shu xodimni urib ketishdi. Uni kim urdi? Men ko'zim bilan ko'rganim yo'q albatta. Lekin opani gapirishiga qaraganda o'sha mudirani o'g'li urib ketdi deyapti. Bu qanchalik to'g'ri, qanchalik noto'g'ri? Bunga ichki ishlar albatta xulosa beradi. Mana sizlarni qilayotgan ishlar. Ya'ni Farg'ona viloyati maktabgacha va maktab ta'limi bosh boshqarmasining qilayotgan ishi. Bitta maktabgacha ta'lim tashkiloti misolida aytayapman. Qanchadan qancha murojaat keladi Farg'onadan. Faqat adolatsizlik. Farg'onada ta'lim sohasi cho'kib boryapti. Jo Farg'ona, ya'ni vodiyi kuratori Dilshod Kenjayev qayerga qarayapsiz? Xabarimiz bor, yaqinda Farg'onaga borib keldingiz, lekin hamma yoq tinch deb zo'r deb kelgan bo'lishingiz mumkin. O'zingizni vijdoningizga havola deb qolaman. Men sizni haqorat qilish niyatim yo'q, lekin oilaga oqla deyish kerak. Barchaga tegishli bu mana shu ta'lim sohasidagi vazir bo'ladi-yu, vazir o'rinbosarlari bo'ladi-yu, o'sha mas'ullar bo'ladi-yu, oilaga oqla deyish kerak. Farzandingizga oqlab oboringlar oilangiz.
Mana shunday holatlar juda ham ko'p. Lekin biz jim o'tirmaymiz. Ochib beraveramiz bitta bitta. Lekin nima uchun mana shunday holatlar sodir bo'layapti? Mana bugungi kunda, ya'ni o'sha qilingan ish bilan kurashyapsizlar. Unga kelgunga qadar bo'lgan sabablar sizlarni o'ylantirmayapti. Boshida harakat qilganda mana shu ayol kaltak emasdi yoki unga nisbatan tahdid uyushtirilmasdi. Albatta bitta mudirani ishdan olish uchun kimdir o'lish kerak meni nazarimda. O'sha yerda kimnidir o'ldirib ketish kerak. Shunaqa bo'lyapti-da hozir sizlarni jim o'tirishlarga qaraganda. Mana shu holat o'lim bilan yakunlanishi ham mumkin edi. Mumkin edi. Hech kim kafolat bera olmaydi, mumkin emas. Muhit shu darajada buzilganki, Dolimov mazza qilib yuribdi Farg'onada. Farg'ona viloyat hokimi ham, Farg'ona viloyat hokim o'rinbosari ham yoshlar siyosati bo'yicha, ya'ni mas'ul ta'limga mas'ul bo'lgan Sherzod Dolimov ham, Marg'ilon shahar hokimi ham hamma be'tibor bu holatga. Mana shularni qo'rqmasdan prezidentni dushmanlari desa ham bo'ladi. Ta'lim ortida oborayotgan siyosatiga dushmanlik qilyapti bular. Aholi, inson qadri degan bir ulug' maqsad bor oldimizga qo'ygan. Inson qadri, insonni qadriga tupurib qo'ygan manalarshi Farg'ona viloyati maktab va maktabgacha ta'lim tashkiloti rahbarlari. Mana balnisada yotibdi o'sha insonni qadri qani bu yerda. Albatta ichki ishlardan so'rab qolamiz, vaziyatga chuqurroq yondashib, javobgarni topib, agar Elyor Tojiboyev bo'lib chiqadigan bo'lsa, men yana taxmin qilyapman, bilmayman, Elyor Tojiboyevmi boshqasi. Agar o'sha bo'lib chiqadigan bo'lsa, og'irroq javobgarlikka tortilishini so'rayman. Og'irroq. Shu navbatda Elyor Tojiboyevni o'ziga ham qisqacha murojaat qilib o'taman. Albatta bu videoni ko'radi. Bugun video qilibdi, ertalabda menga murojaat qilibdi. Ravshan Mahmudov, ustingizdan yozib berdim, tuhmat qildingiz, u qildingiz. Men birinchidan tuhmat qilganim yo'q. Birinchidan asoslari bilan qo'yib berdim har bitta materialni. Asoslari bilan. Endi ikkinchidan men ustingizdan yozdim deyapsiz. Xohlagan joyingizga yozing. Yozish bu sizni huquqingiz, konstitutsion burchingiz, kimnidir ustidan yozish. U yozganingiz asoslanadimi, asoslanmaydimi? O'zbekiston Respublikasida qonun bor, ya'ni qonun ustuvor. Eshityapsizmi? Qonun ustuvor. Xohlagan ishingizni qiling, xohlagan joyingizga boring, xohlagan tashkilotingizga yozing. Men Allohni oldida tozaman va sizdan qo'rqmayman. Bemalol xohlagan joyingizga. O'zingizcha ijtimoiy tarmoqlarda menga ham tahdidlar uyushtirasizmi? Menga ham ana SMS'lar orqali bir kurakda turmaydigan gaplarni yozib tahdid qilib. Men qo'rqmayman. Bemalol xohlasangiz bugun keling, xohlasangiz ertaga keling. Men qo'rquv degan narsa yo'q. Biz ijtimoiy tarmoqqa chiqib, haqiqatni, adolatni istab gapiryapmizmi? Demak, bilingki, biz uyimizdan yelkamizga kafanligimizni ortib chiqib ketyapmiz. Biz hech narsadan qo'rqmaymiz. Aholini, fuqarolarni manfaatini himoya qilish bizni ham qo'limizdan keladi. Adolatsizlik bo'layotgan fuqarolarga yordam beryapmiz. Xohlagan joyingizga borib yozing, hurmatli Tojiboyev. O'zi hurmatli deyishga noloyiq shaxssiz o'zi. Mayli. Xullas Mana shu holatda ichki ishlar munosib baho berishini so'rab qolamiz. Keyin agar bu video murojaatimizdan keyin vazirlik agar borib o'rganadigan bo'lsa, bitta narsaga e'tibor qaratinglar. O'sha Tajibayeva Sanat Salimovna, adashmasam shunaqa edi. Marg'ilon shahridagi 37-sonli ixtisoslashtirilgan maktabgacha ta'lim tashkiloti. Ana shu tashkilotning rahbarini uyida ishlagan 5 yil majburiy tarzda ishlagan xodim bor edi. Bir ijtimoiy tarmoqda gapirib chiqdi. O'shani ham bir ko'taringlar, chuqurroq yondashinglar, bir tomonlama yondashib qo'ymanglar.
sanat ta'limi yo'q, men ishlamaganman. Lekin o'shani uyida ishlaganlik xususida videolar va rasmlar ham mavjud bizda. Asoslari bor. Bizni kuzatishda davom eting, bu masalaga yana qaytamiz. Xayr, salomat bo'ling.